بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزم إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بugün نوبتان تشقره صحبت قلمز بugün صحبت قلش ريجة يوغد اوزه lekin ijtimoiy tarmoqlarda ko'p mavzu o'laroq muhokama qilinayotgan etap-etap, ya'ni odamlar har bir guruhlar o'zlarining tushunchalari ma'nosida muhokama mavzusiga aylantirib, har joyda shuni oraga suqayotgan mavzu munosabat mavzusini aytmoq, gaplashmoqchimiz. Munosabat man ta'lim tizimi deb nomladim. Inshaalloh bunga tegishli ba'zi tushunchalarni o'rtoqlashamiz. Sizlardan umid iltimosimiz bor. Suhbatni imkon qadar kengroq tarqalishiga hissa qo'shsak, suhbatlarimizni ko'pchilik musulmonlar eshitsa, bizning munosabatlarimizni bilishsa, keyin hammaga bitta-bittadan javob berib yurishlik mashaqqatidan qutulgan bo'lardik. Odamlarda shunaqangi tushunchalar shakllanib qolyapti. Har bitta odamga bittadan javob berishimiz, biz javob berish majburiyatidagi odamdek bizga muomala qilishyapti. Har bitta odamga bittadan javob berishimiz kerak. Savollar ham antiqa, antiqa savollar. Bilishmaydi, ko'rishmaydi, nima mavzuda gaplashayotganimizni, nima ishlar qilayotganimizni, nima mavzularda biz suhbatlar o'tkazganligimizni ko'rishmaydi, kuzatishmagan, o'qishmagan, eshitishmagan kirib, domla palon mavzuda gapirmagansiz, gapiring deydi. U mavzuda gapirganda siz tug'ilmagan deysiz. Desiz xafa bo'ladi. Biroz majoziy gaplarni gapiryapman, to'g'ri tushunasizlar. Munosabat bildirar ekanmiz. Men masalan shaxsan ta'lim sistemi, ta'lim tizimi to'g'risidagi munosabatlarda albatta musulmonlarning manfaati, xalqning, ummatning manfaati tarafdoriman. Qanday maslahat, qanday sistematik, tizimli ta'lim sistemasi bo'lsa, tarafdoriman uni. Ummatning kelajagi, ummatning yorqin kelajagi uchun nimadir qo'limizdan kelsa qilishimiz kerak. Endi munosabat bildirishlikda men hali aytganimdek har kim har jamoa o'zining kassasida, ya'ni kissasida bor mablag'iga qarab bozor qilyapti. Ba'zi guruhlar, toifalar o'sha haqorat bilan, shaxsiyatga osilish bilan turli gaplarni gapiryapti. Ularning munosabatlari ummatning manfaati uchun emas. Ularni biz e'tiborga olmasak ham bo'laveradi. Ularning sahifalarida, munozara mubohasalarida qo'shtirno ichidagi madaniyatsizlikka qo'shilmaslik kerak. Na ular bilan gaplashish, na ularni odam safiga qo'shmaslik kerak. Chunki ular Mubashshir domlamizda chiroyli bir o'xshatishi bor edi. Orqadan chiqish kerak bo'lgan narsani og'zidan chiqaradigan odamlar. Kerak emas, u odamlarning madaniy maydonda o'rni yo'q. Ular hijobga tarafdorimiz biz, bolalarni masjidga chiqishiga tarafdorimiz degan gaplarining birortasi ummatga foyda keltiradigan odamlar emas. Endi ba'zi ziyoli guruhlar, madaniy saviyadagi guruhlar shu diniy qo'mitaning zami Nuri Imon birodarimizning aytgan gaplariga chiroyli takliflarni ko'rsatish, kirgizib aytishyapti. Men xususan Davron Tojaliyevni mulohazalarga qo'shilaman. Juda ajoyib, chiroyli mulohazalar, sodda, samimiy, madaniy
seviyede ko'rsatilgan mulohaza. Endi shaxsan o'zimning mulohazalarim, menda boshqacharoq takliflar bor. Masalan, deylik, ta'lim sistemasi, ta'lim tizimi nafaqat aniq fanlarning ustiga qurilgan yoki faqat fanlarga yo'naltirilgan ta'lim sistemasi bo'lishligi tarafdori emasman. Ta'lim sistemasi bo'lish kerak, lekin ta'lim sistemasi faqat fanlarga yo'naltirilgan ta'lim sistemasi bo'lishi to'g'ri emas. Mening shaxsiy qarashlarim, qo'shilganlar eyvalloh, qo'shilmaganlar o'zlarining shaxsiy qarashlariga ega bo'lishlik huquqlariga egalar. Buni nimadan aytaman? Aytyapman. Men ba'zi tarixda bo'lib o'tgan jarayonlarni, islom ummatining ichida bo'lib o'tgan jarayonlarni misolidan aytmoqchiman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ta'lim sistemasini ilohiy vahiyga suyanaroq joriy qilgan zot hisoblanadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bergan ta'limotlarda biror muammo ko'zga ko'rinmagan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mudarris bo'lganlar, muallim bo'lganlar, ilk 13 yillik Makka davrida odamlarga 13 yil qulu la ilaha illalloh deganlar. U Allohni yakkaligini bilinglar deganlar. Allohni tanitganlar. Allohdan qo'rqishlikni o'rgatganlar. Allohga shirk keltirmaslikni ta'lim berganlar. 13 yil hayotlari shundan o'tgan. Keyingi 10 yil mobaynida madaniy suralar, madaniy oyatlar, hukmlar, fiqhiy masalalar, muomala masalalari, ta'lim tizimining boshqa jarayoniga o'tgan 23 yillik Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ta'limlarini olgan sahobalar keyingi hayotlarida 40 yil atrofida, 30 yil atrofida dunyoni lol qoldiradigan shaxslar yetishtirganlar. Bitta shaxs payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning oldilariga qabilalar kelardi. Katta-katta qabilalar musulmon bo'ldik deb kelishardi. Shunda bizga bir islom o'rgatadigan, ta'lim o'rgatadigan odam bering deganda payg'ambar alayhissalom bitta sahobaga tur derdilar. Shu odam Qur'on, shu odam islom, shu odam iymon derdilar. Shunga ergashinglar, hamma narsa sizlarga shundan o'rganaslar dedilar. Bitta odam butun boshli madrasa edi. Bitta odam butun boshli davlatni borib musulmon qilib, ularni dunyoning eng peshqadam odamlari qilib tarbiya qila olardi. O'sha sistemani o'ylab ko'rishimiz kerak. Bolalarni masjidga kirmasin, masjidga kirsin talamoshidan ko'ra biz imomlarimizni maktabga olib borishimiz kerak. Mening taklifim. Imomlarimiz davlat nazoratida to'g'ri ta'limotni o'qigan ustozlari bor, ummatning, millatning haqiqiy jonkuyarlari, zamonamiz qahramonlari imomlarimiz. Bular jonini fido qiladi ta'lim sistemasiga xizmat qilishga. Haftada 7 kun, boring 6 kun borib o'sha bolalarga iymonni dars bera oladi. Voy, Allohdan qo'rqin deya oladi. Voy, sen bomdodni o'qib keldingmi? Ka endi peshinni o'qib olgindi. Maktabda sharoit qilsa bo'ladi shuni. Maktabni o'zida juma o'qitsa bo'ladi. Nimaga biz maktabni bolalarini jumaga bordirmaymiz, tarovohga bordiramiz? Bu gapni tanqid qilib, taklif qilib, o'zicha nimadir qilishlikka harakat qilib qo'pol qilib aytganda ijtimoiy tarmoqlarda publikaga o'ynayotgan odamlarni ko'zlarini ochishlikka da'vat qilaman. Siz aytayotgan takliflar yutuq beradigan taklif emas. Bolalarni masjidga kiritish kerak, bolalarni masjidga kiritmaganlar undoq haqorat qilishyapti. Hozir haqiqatda o'sha Nuri Imon birodarimizni masjidga bolalarini borib imom unga matematikadan dars bera olmasligini to'g'ri aytibdi. Qana qilib bolalar borib matematikani tark qiladi? Matematika kerak bo'lsa bizga. Lekin imon kerak. Masjiddan to'smasligimiz kerak, lekin biz masjidni maktabga olib borishimiz kerak. Birlashtirishimiz kerak, birlashtirishimiz kerak. Imkoni bor-ku hammasini. Yo'qmi buni imkoni? Bor. Masalan, men oyliksiz ishlayman. Maktabga menga aytsa-ki, har kuni keling, shu maktabda rasman bolalarga
iymon haqida, poklik haqida, ustozlarni hurmat qilish haqida, vatanga muhabbat haqida, ta'limga bo'lgan shijoat haqida dars bering desin. Men oylik olmasdan pul saplab bo'lsa ham ishlayman o'sha maktabda. Eng vafosizim menman. Jonini fido qilib yuboradigan imomlarimiz bor. Mana bu narsani ko'tarish kerak. Bu narsaga tashviq qilishimiz kerak. Sahifamga kirib olib, og'ziga kelgan narsani aljirayotgan birodarlarimizga aytaman. Siz aljirayotgan narsani biz kitob qilib yozyapmiz. Shuning uchun bir odamga maslahat berayotganingizda siz maslahatchi maqomingizni oldin belgilab oling. Sizga gapingiz maslahatmi u yoki publikaga o'ynashmi? Mendan xafa bo'ladi ko'pchilik, xafa bo'lsangiz xafa bo'larsiz, shaxsiy tomorqam emas bu. Munosabatim shu. Maktablarda masjidlar tashkil qilish kerak. Diniy qo'mita tavsiya, taklif, birodarlar yana keyin kirganlarga iltimos. Shu suhbatimizni ko'proq tarqalishiga qissa qo'shaylik, yetib borsin. Taklif nima? Taklif bizdan nima ketdi? Biz qo'limizdan ish kelmayotgan tanqidchi faqat maslahat bilan orqaga qochib ketadigan odam emasmiz. Xizmatga ham tayyormiz. Men aniq ishonamanki, shu meni suhbatimni eshitib turgan odamlardan yo'q deganda 60-70% odam nima xizmat deb oldimizga kelib xizmat qilaman deydigan odamlar. Xizmat qilamiz, lekin to'g'ri yo'naltirishimiz kerak. İmam Buxoriy rahimahulloh 7 yoshida qori murattab bo'lgan. Qur'onni yodlagan 7 yoshida. 8 yoshli bola 80 ming turqdagi hadisni yod bilgan. Ertalab bomdodda onalari yosh bolani, 7-8 yoshli bolani sallasini kiydirib, choponini kiydirib ko'chaga olib chiqib turar ekan. Odamlar o'tib ketsa, mashinaning orqasidan borasan. To'g'ri borsang masjidga borasan. Masjidda bomdod o'qib kel der ekan. Qop qorong'i ertalab ko'chaga chiqarib olar ekan yosh bolani, 7-8 yoshli bolani. Buxoriy bobomiz deymizda, Buxoriyning hidi ko'rinmaydi bizda. Qanaqasiga biz Buxoriyning avlodlarimiz deymizda, bolalarimizni masjidga borg'izmaymiz. Ha, bugun modern zamondamiz. Bugun innovatsion texnologiyalar davridamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Masjidga olib boraylik, masjidni maktablarga olib boraylik. O'rgataylik bolalarimizga. 8-9 yoshda balog'atga yetadi. 16 yoshgacha nima namoz o'qishi bilmasinmi bolalar? Dunyoda eng xavfli qurol vijdonsiz ta'lim. Vijdoni yo'q, iymoni yo'q olim odamlardan qo'rqish kerak. Chunki ular olim odamlar. Qo'llaridan bir ish keladigan odamlar, lekin iymonlari yo'q odamlar. Ular insoniyat uchun eng zararli, eng xatarli, eng vahshiyona azoblarni o'ylab topa oladi. Odamlar aqlliligi bilan, ilmliligi bilan, farazandeylik, Nobel mukofoti olganligi bilan faxrlanadi. Bular faxrlanadigan narsalar emaski. Bular xatarli narsalar agar iymonsiz Nobel mukofoti olgan odam bo'lsa. Xatarli narsalar bular. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bizdan oldingi ummatlarni misol qiladi. O'sha misol qilganda aynan shu farosat, aql, ilm asboblariga sabablariga ishora qiladi-da, lekin bu asboblar, bu sabablar ummatni qutqarmaganligini alohida eslatadi. A'udhu billahi minashaytonir rojim. Wa laqad makkannakum fi ma in makkannakum fihi. Wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Wa ja'alna lahum sam'a wa absara wa af'ida. فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَلَا أَبْصَارُهُمْ وَلَا أَفْئِدَتُهُمْ مِنْ شَيْءٍ إِذْ كَانُوا يَجْحَدُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ صدق الله العظيم. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ümmetke ayeti yaptı ki, sizlerden aldığınız ümmetlerge, sizlarga berilgan imkoniyatlardan ortig'ini berdik.
وَجَعَلْنَا لَهُمْ سَمْعًا Ularga ajoyib eshitadigan quloqlar berdik. وَأَبْصَارًا va ularga ajoyib ko'radigan daqiq ko'zlar berdik. وَأَفْئِدَةً ularga ajoyib tushunadigan qalb va aqllar berdik. فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ ularning bu quloqlari ham, ularning bu ko'zlari ham, ularning bu qalb aqllari ham ularga foyda keltirmadi. O'ta aqlli odamlar edi. O'ta zirak insonlar edi. Tog'larni o'yib, tog'larga uy qurgan odamlar edi. Dengizning ustiga uylar qurgan odamlar edi. Fama aghna anhum sam'uhum. Ularning bu ilm asbobi bo'lgan quloqlari, absaruhum, ularning bu ilm o'qishlikda, farosat ishlatishlikda kerak bo'lgan ko'zlari va afidalari, qalblari, tushunadigan aqllari ularga foyda bermadi. Nimaga? إذ كانوا يجحدون بآيات الله Allah'ın ayetlerini inkar kılgenleri için. Mana nima xavfli narsa? İlimleri var. Dünya matoları da kılını kırık yoradigan ilimge ega adamlar. Lekin fayda bermeyapti bu ilimleri. Nimaga? إذ كانوا يجحدون بآيات الله Allah'ın ayetlerini inkar kılışken. Peygamberinin sünnetleriga ters hayot kechirishgan. Allohning iymoniga yurishmagan. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Ular masxara qilgan narsalari ularni ushlab deydi Xudo taolo. Ularning boshiga shu musibat tushdi deydi. Demak, aql bilan maqtanish, ilm bilan maqtanish, ilm, aql buga o'xshagan narsalar bilan millatning kelajagini ko'rish imkonsiz. Chunki o'ta ilmli odamlardan tashkil topgan jinoyatchi guruhlar xavfli bo'ladi. Vijdonsiz ilmli odamlar xavfli bo'ladi. Gitler haqida juda ko'p tarixda voqealar bor. Gitler lagerlar qurgan, lagerlarda asir tushgan odamlardan asosan kommunist yoki yahudiy millatiga oid bo'lgan odamlarni bu kamplarda o'ta qattiq qiynoqlar bilan qiynatgan. Bu Gitlerning ba'zi rejalari bo'lgan. U rejalar ichida asirlarga tushgan odamlarning ustida ilmiy, amaliy tajribalar o'tkazib, alohida askariy quvvatga ega bo'lgan bir mahluqlar yaratishlikka uringan. Mana shu urinishlar oqibatida odamlarni o'sha lagerlarda o'ta qattiq qiynab, o'ldirib, yomon ishlarni qilishgan. Gitler tugadi, o'ldi. Nima uchun misol keltiryapman buni? Vijdonsiz ta'limning xavfli ekanligi to'g'risida alohida ixtiboslar bor. O'shandan bittasini men o'zimni sahifamda qo'ygan edim. Hozir biroz sizlarni vaqtingizni olib bo'lsa ham buni o'qib beraman. Men o'zimni sahifamga buni sharh ham qildim. O'qib beraman inshaalloh buni ifodali balki o'qisam, Alloh nasib qilsa tarqatishligimizga ham va manfaat ma'lumot sifatida kerak bo'ladi. Tanbih. Vijdonsiz ta'lim oqibati. Olmoniyada bir maktab mudiri har yangi o'quv yilida o'quvchilarga ushbu maktubni yuborardi. Men Hitlerning qiynoqqa tutilgan asrlar lageridan tirik qolgan oz sonli insonlarning biri edim. Men inson zoti ko'rmasligi lozim bo'lgan ko'p narsalarni ko'rdim. Juda yaxshi ilm olgan muhandislarning odamlarni o'ldirish uchun gazli xonalar inshoo etganini, juda yaxshi ilm olgan doktorlarning yosh bolalarni zaharlab qancha muddatda o'lishini kuzatganini, o'ta tajribali hamshiralarning ukolidan chinqirab o'lgan chaqaloqlarni ko'rdim. Maktabda a'lo baholarga o'qigan, universitetlarni imtiyozli bitirgan bilim egalarining inson avlodi ustida o'tkazgan o'ta vahshiyona tajribalariga guvoh bo'ldim. Vijdonsiz
sifatli ta'limning shu jihatidan andisham bor. Sizlar o'quvchilaringizga bilimdan oldin insoniylikni o'rgating. O'quvchilaringiz olim bo'lishidan oldin odam bo'lsin. Sizning ta'limingiz ortidan o'ta bilimli hayvonlar, o'ta qobiliyatli vahshiylar yuzaga chiqmasin. O'qish, yozish, qo'shish, ayirish kabi bilimlar farzandlarimizning insoniy axloqlari go'zal bo'lganidagina haqiqiy foydali bilim bo'la oladi. Ha, dindorlikni savodsizlik deb, vijdoniy tuyg'ularni past tabaqaga oid sifat deydigan ayni Hitler tuzumi tashkil etgan lagerdagi vahshiy mutaxassislar kabi fikr yuritayotganlar noto'g'ri fikr yuritayotganlar hisoblanadi. Bu qobiliyatli yirtqichlardan ogoh bo'lish va farzandlarimizni insoniy tuyg'ular ostida tarbiya qilishimiz vijdoniy burchimizdir. Bu musulmon bo'lmagan millatning o'ta ilmli odamlarning qo'lida azob ko'rgan vijdonsiz ta'limning samarasidan achchiq xulosa chiqargan tirik guvohning e'tiroflari. Biz kelajagimizda Buxoriylar, kelajagimizda Termiziylar, Ibn Sinolar, Xorazmiylar, Beruniylarni ko'rishlikni samimiy, haqiqiy ma'noda istasak, ilk avval bolalarimizni iymonli, vijdonli bo'lishligining g'amini yeyishimiz kerak. Bolalarimiz Nobel mukofoti olmasin, Beruniy mukofotini tashkil qilsin. Butun dunyoda, butun xalqlarda, kelajakda falon kashfiyotni qilgan odamga Ibn Sino mukofotini beramiz degan qahramonlar bizdan chiqsin. Mana bu tushunchada biz yashashimiz kerak. Millatni sevish, o'zini yurti uchun, o'zining xalqi uchun jonini fido qila oladigan ummatni shakllantirishimiz kerak. Biz Yaponiyaga havas qilmasligimiz kerak. Germaniyaga havas qilmasligimiz kerak. Germaniya, Yaponiya bizga havas qiladigan ummat shakllantirishimiz kerak. Bolalarni maktabdan madrasadan to'sib namoz o'qishligiga, qizlarimizni ro'mol o'rashligiga qarshi nimanidir o'yinlarni qilyotgan paytimizda maktablarimizda biz ko'zlayotgan yutuqlar yo'q. Bormi? Maktablarimizda o'sha musulmonlar oyga chiqolmayapti. Bu neo-jadidchilarning gapi bor. Musulmonlar oyga chiqolmayapti, raketa kashf qila olmayapti degan odamlarning o'zlari raketa kashf qildilarmi? Oyga chiqdilarmi o'zlari? Butun boshli millat o'laroq botib turibmiz hozir. Borini to'g'risini gapirish kerak. Ota bobolarimiz bilan faxrlanishdan boshqa hech narsamiz yo'q. Ota bobolarimiz bizni ko'rganda hozir hayron bo'lardi. Yoqasini ushlardi. Ularni yoqasi yo'q, soqolini ushlardi balki. Biz ularni soqolini ko'rib, balki ularni qamardik. Quruq da'volar hech narsa bermaydi. Biz ta'lim sistemasini, shunday ta'lim sistemasini yaratishimiz kerakki, bu ta'lim sistemamizda bolalarimiz iymonli, vijdonli, ilmli, peshqadam odamlar bo'lishi kerak. Iloji bormi? Bor. Buni o'zimiz qila olamizmi? Qilishimiz qila olamiz shuni. Qilishimiz kerak. Hammamiz hamma maslahat berib, hamma bu ishni qilish kerak emas, o'rtaga chiqish kerak, qilishimiz kerak. Bitta misol keltiraman. Misol deganda ularni havas qilish ma'nosida, o'shalarning sistemasi zo'rda, shularga ergashaylik degan ma'noda emas. To'g'ri tushunish kerak. Bu gaplarimdan qandaydir provokatsiya yasashga urinadiganlar
bo'lsa oldindan men oldini olib qo'yay. Hozir ham shuni qilish mumkinmi, kerakmi, qilsa bo'ladimi degan mavzuga javob o'ylaroq. Turkiyada Fathulloh Gulen harakati bor. Fathulloh Gulen harakatining asosiy sarmoyasi, asosiy urg'u bergan jihati ta'lim sistemasi. Ta'lim tizimiga urg'u beradi. Ta'lim tizimiga urg'u berganda o'qituvchi bilan o'quvchi o'rtasidagi jarayonlar nafaqat maktabga kelib, 2 ga 2 ni qo'shsa 4 bo'ladi deb ketmaydi o'quvchi. O'qituvchi. O'quvchi ham 2 ga 2 ni qo'shsa 4 bo'ladi deb javob berib bo'ldi ketmaydi. O'qituvchi o'quvchi bilan yashaydi. Uning iymoniga, axloqiga, o'ng qo'lda bismillah deb ovqat yeyishiga, ertalab bomdodga turishiga, tahoratni qanday qilishiga, peshinni namozini qochirmasligiga, asrni vaqtida o'qishligiga e'tibor beradi. O'qituvchi shunaqa. O'quvchining oilasida muammo bo'lib qolsa, oilasiga boradi. Ota-onasi kasal bo'lsa, xabar oladi. Bolaning hamma muammosiga ta'limdan tashqari aralashadi. Bola shunday yetiladiki, u bola haqiqiy qobiliyatli bir kadr bo'lib yetishganda o'qituvchi uchun jonini fido qila oladigan fidokorga aylanadi. Endi buning sistemasini Amerika maxsus xizmatlari boshqarib, Turkiyaning ichidagi turli xil harbiy strukturaga, MIT'ga, polisga, turli xil savchilik sud tizimlariga kiritganligi bu siyosiy mavzular. Bunga bizni anaqamiz yo'q. Buni nima uchun misol keltiryapman? Qilsak bo'ladigan sistemalar bor. O'zimiz qilsak bo'ladi shuni. Qiladigan odamlar ham bor. Chaqirish kerak, olish kerak, foydalanish kerak. Norasmiy bo'lgan ulamolarimiz bor. Butun boshli xalq ularga shu yo'lga yuring desa yuradigan gapi vazni bor bo'lgan ulamolarimiz bor. Bularni hammasini bir jabaga, bir jabhaga, ya'ni to'plab xalqimizni o'sha ma'noda yo'naltirishimiz kerak. Fathulloh Gulen harakatining 33 ta bitta sinfdagi o'quvchisi, 33 ta bitta sinfdagi o'quvchisi test o'laroq bitta universitetga topshirishgan. 33 tasi bitta universitetga topshirgan. 34 tami 35 ta olar ekan universitet. Qaysidir institut yoki universitet yoki qaysidir o'qish xullas. Test o'laroq topshirgan. Nima bo'lgan natija? Testlardagi birinchi o'rindan 33-chi o'ringacha o'sha sinf bolalari kirgan o'qishga. 34, 35 bu yog'i boshqa odamlar kirgan. Qilishyapti shunaqangi qobiliyatli, shunaqangi yo'naltiradigan bizni millat ichida potensial kuch tiqilib yotibdi. Nimaga ularni uni qilma, buni qilma, soqolingni ol, boshingga ro'molni o'rama deyishimiz kerak? Nimaga bunaqangi furoat? O'zi farzlar ular, lekin nimaga bunaqangi millatning kelajagi uchun manfaatli bo'lgan narsalarni bir chekkaga surib qo'yib, furoat masalalarida, shaxsiy masalalarda muammo ko'tarayotibmiz. U muammoni ba'zilar ko'rmayotgandir, ular ko'tarayotgandir. Nimaga biz ijtimoiy tarmoqlarda ham mana sahifalarda aylanib yurgan odamlar bu mavzuda behuda mavzularni ko'taryapmiz? Nimaga? Vaqt o'tkazish uchunmi? Vaqt o'tib ketganligidan xabarimiz yo'qmi? O'tib ketdi vaqtimiz. Qancha umringiz qoldi? Faras qilib ko'ringchi. Nimaga erishdingiz? Nima qildingiz? Nima qila oldingiz? Shu joyda yana bir narsaga e'tibor berish kerak. Har kim o'z doirasidagi ishni qilish kerak. Qo'lidan hech narsa kelmaydi, hammaga maslahat beradi. Kerak emas bunaqangi quruq maslahatchilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Imom Buxoriyda bir hadis bor. Bir masjidni tozalab yuradigan, uyoq bu yog'ini sipir-sidir qilib yuradigan bir kampirni masjidda ko'rinmay qolganligini sahobalardan so'raydilar. Bir kampir bo'lardi, masjid tozalab yuradigan, ko'rinmay qoldi-ya desalar, sahobalar aytadiki, vafot topdi u deyishadi. Shomdan keyin kechroq vafot topdi. Borib dafn qilib keldik. Nimaga menga aytmadinglar dedilar. Nimaga menga aytmadinglar? Desalar, endi bunaqa e'tiborli deb o'ylamadik endi.
oddiy bir kampir masjiddagi barglarni u bu narsalarni tozalab yuradigan kampir. Vafot topib qoldi shomdan keyin. Rasulullohni chaqirib o'tirishmadi, olib borib janozasini o'qib ko'mib kelishdi. Dalluni deganlar. Ko'rsatinglar qabrini menga deganlar. Qabrni olib borib ko'rsatishgan. Bu boshqa bitta rivoyat, boshqa rivoyatda bir qabrni oldan o'tib ketyapganlarda bu kimni qabri deganlar? O'sha falonchi kampirni, masjid tozalab yurgan kampirni. I, vafot topdimi? Ha, vafot topdi. Nimaga chaqirmadinglar meni? Ha, sizni bu muhim emas deb o'ylayapmiz. Nimaga muhim emas? Saf tortinglar deganlar, qabrni ustida o'sha kampirga janoza o'qiganlar. Ba'zi sahobalar aytadiki, orzu qildim shu kampirning o'rnida qabrda men bo'lsam edi deb orzu qildim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oddiy bir masjidda shupursidir qilib yuradigan kampirga shunaqangi e'tibor qaratyaptilar. O'sha e'tibor menga bo'lsa edi deb orzu qildim o'sha qabrda men bo'lishligini dedilar. Nima uchun bu qadar e'tibor qildilar? Nima uchun desa, Rasululloh aytadilarki, boshqa bir rivoyatida kampir o'zini ishini qilardi. U kampir o'zining ishini qilardi. Ya'ni o'zi kampir qarib qolgan qarasa qo'lidan ish kelmaydi. Mana jihod qilaysa jihodga bora olmaydi. Bir alohida nimadir ish qilay desa uni qila olmaydi. Dehqonchilik qilib musulmonlarga yordam beraman desa uni qila olmaydi. Ariq qazib katta bir ariq chiqarib beray musulmonlarga, quduq qazib suv chiqarib beray desa uni qila olmaydi. Qo'limdan nima ish kelar ekan? Shu masjidga borib tozalash keladi qo'lidan. Shuni qilardi. Maslahat berayotgan birodarlarim, siz nima qilyapsiz? Yo'l quryapsizmi? Ariq qovlayapsizmi? Quduq qazidingizmi? Ummat uchun, musulmonlar uchun nima qildingiz? Elektr energiyani kashf qildingizmi? Qayergadir podstansiya o'rnatdingizmi? Qaysidir ko'prik buzilib ketdi, u ko'prikni tashvishida yuribsizmi siz? Yoki masjidga kelib, masjidning tahoratxonasini tozaladingizmi? O'zingizni qorningiz, o'zingizni nafsingizdan ortmaysiz, musulmonlarning umumiy global ishlarida eng katta maslahatchisiz, peshvo maslahatchi. Maslahatchilarning imomi. Kerak emas bizga maslahatchilarning imomi. Qiling o'zingizni ishingizni qiling. Qiling, qiladigan ishlaringizni qilib yotibdi atrofingizga qarang. Qaniydi odamlar o'zlarining ishlari bilan mashg'ul bo'lganda edi, boshqalarning aybini qidirishga vaqt topolmasdi. Xatoni poylab turgandik. Sichqonni poylab turgan mushukdek o'tirib olganlar bor. Nomlarini qo'yib olishgan turli xil qilib, ijtimoiy tarmoqda qo'shtirnoq ichidagi qo'rqoq mujohidlar. Xato qilsaydi darrov boshlashadi. Xatosiz inson yo'q. Nima ish qilyapmiz? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kampirga shunaqa e'tibor qaratyaptilar. Nima uchun desa, ummat uchun qo'lidan kelgan ishni qilardi. Biz bo'ldi o'sha press konferensiyada yoki o'sha jonli muloqotda Nuri Imon birodarimizning aytgan gapidan xohlagancha narsa chiqarish mumkin. U kishi gapiryapti, u odamni men juda yaxshi taniyman. Haqorat qilinadigan odam emas, sharafli insonlardan, iymonli, dinga, islomga g'ami bor, dardi bor insonlardan. Uni o'sha joyda qisqa bo'lgan gapirganda faqatgina 5 ta odamga gapirib 80 xil tushunishi mumkin bo'lgan gap bilan ayblab, toshboron qilib o'ldirib, ko'mib, ustidan turpoq tortmasligimiz kerak. To'xtang. Taklifingizni ayting. Navron Tojaliyev birodarimizga o'xshab taklifingizni ayting. Ziyoli insonlarimiz bor, taklifingizni ayting, kiriting. Chiqing jonli muloqot qilib ayting. Ayting, gapiring, gapiradigan payt hozir.
bolalarimizni meni taklifim bolalarimizni masjiddan to'sishdan ko'ra imomlarimizni maktabga olib borishimiz kerak. Iloji bor shuni. Iloji bor, yo'lini qilsa bo'ladi. O'shanda hujrada radikallar yetishib chiqadi degan ijtimoiy noto'g'ri ong shakllanmaydi odamlarda. Hujra sistemasining ta'lim tizimiga hali bizni maktablarimiz yetib bormaydi hali. Hozir Yevropalarda, Amerikalarda eng rivojlangan ta'lim sistemasi bizni hujra sistemadagi ta'lim sistemasidan uyg'un o'xshaydi. Ya'ni bitta kitobda taxassus hosil bo'lmaguncha ikkinchi kitobga o'tilmaydi. Bizni maktablardachi bu hozirgi holat ko'p hammamizga ma'lum. Rus ateist dahriylar 10-sinfgacha o'qib hech narsasiz chiqib ketishligini sistemasini qurishgan. 10 yil o'qiysiz, hech narsani o'rganmaysiz. Eng zo'r ta'bir maktabda ilm olmasligimiz uchun o'qitilardi. Chunki majburiy sistema, majbur o'qiysan. Maktabga borib kelaveradi, borib kelaveradi, hech vaqo o'rganmaydi. Nimaga maktabga majburlab qo'yilgan? Ular alohida bir yangi sistema bilan o'qimasin. O'qib qo'ymasin uchun o'qitilardi maktabda. Hamma sohadan so'rang, biror sohadan mutaxassis emas. Matematikadan ozgina biladi, geometriyadan ozgina biladi, geografiyadan ozgina biladi, fizikadan yarim yorti biladi, nomlarni biladi, bo'ldi. Kvant mexanikasi nima desangiz, to'xtaydi. Qiziq hodisalar bo'ldi. To'g'ri, biz ham o'sha maktabda o'qiganmiz. Lekin kitob mavzusi, kitobga oid muhit bo'lganligi uchun ba'zi narsalarda o'qiganmiz. Tortishuvlar, bahslar yoshligimizdan bunga o'xshagan narsalar bo'lgan uchun biz ham bu mutaxassis, ya'ni u matematika bo'yicha yechilmay turgan 6 formulaning 7 formulaning bittasini yechaman da'vo qila olmaymiz. Lekin imkon qadar bilamiz. Matematika domlasi bilan ko'rishib qolsam, matematika bo'yicha u bilan savol qilib, ba'zi narsalarni gapirib tushuntirishi mumkin. Bu vodiylarda aylanib yurganimizda bir o'qituvchi juda aqllilik qildi. Mundoqdi musulmonlar haqida gapirib, anaqa edi. Biz endi namozxonligimizni ko'rgan odam darro musulmonlar haqida bahs yuritadi. Bu qiblaga yuzlanish haqida gapirib qoldi. Nima emish? Yer yumaloq-ku, ha, qanaqa qilib yerni pastidagi odamlar qiblaga yuzlanadi? To'g'ri qaraganda qiblaga yuzlana olmaydi-ku, deyapti. Matematik. Meni o'zicha tupikka tiqmoqchi. Keyin men unga aytdimki, Euklid teoremasi bor. Bu geometriyada. O'zi geometriya fazodagi, havodagi o'lchovlarni o'lchab o'rgatadi. Shu geometriya shu o'zi. Geometriyada Euklid teoremasi bor. Bilasizmi shuni desam? Ha, bilaman. Nima desam? O'qiganman-u, esimda bor, deyapti. Esimda tilim uchida turibdi, deyapti. Men hozir chiqarib beraman tiling uchidan, dedim. A nuqta bilan B nuqtani birlashtirganingizda o'rtadagi C nuqtadan bir dona chiziq o'tadi. Mana shuni Euklid teoremasi deyiladi. A nuqta bilan B nuqtaning o'rtasidagi C nuqtadan A bilan B'ni birlashtirsangiz bir dona chiziq o'tadi. Ikki to'tqiza olmaysiz. Buni Euklid teoremasi deyiladi. Lobachevskiyning teoremasi bu. Lobachevskiy 780-ga kirgan paytida Euklid teoremasini o'rtaga tashlagan. U nima degan? A nuqta bilan B nuqtani birlashtirganingizda C nuqtadan degan ikkita kamida, bo'lmasa cheksiz chizib o'tqizsa bo'ladi degan. Bu havodagi teoremani aytibdi. Euklid teoremasi. Desam baqrayib o'tiribdi matematik. Bolalarga matematikadan dars beradi shu odam. Men aytdimki, shu qiblaga yuzlanish Euklid teoremasi bilan amalga oshiriladi.
Raketa uchayotganda yerdan tikka uchmaydi. Raketani uchishligi yerning o'qi atrofida aylanib chiqib ketadi. Bizning yuzlanishimiz ham dunyoda 7 milliard odam agar qiblaga Ka'baga yuzlanaman desa, o'sha yuzlangan paytida Noevkilid teoremasi bo'yicha Ka'baga yuzlanadi. Xo'p, bularni biz oddiy matematika yoki geometriyada o'qib, o'rganib, hayotimizga tatbiq qilishligimiz uchun kerak ilm to'ppa-to'g'ri. Lekin hali yuqorida aytganimizdek, Gitlerning kampida musulmon insonlarni azoblayotgan ulamolar, professorlar, akademiklar vijdonsiz ta'limning samarasi edi. Biz nimaga bolalarimizga u hali aytganimdek iymon, vijdon, maktab, madrasa, masjid haqida ta'limoti yo'q bolalarga matematiklarimiz ham to'g'ri dars berisha olmayapti. Yetarli emas kadrlarimiz. Yetarli emas, u tomondan ham kadrlar yetarli emas. Bizni mana qo'limizdan keladigan bitta taklifimiz, biz o'zimizni jonimizni tikib, hayotimizni shu yo'lda xizmatga tayyormiz deb ayta olamiz. Bolalarga namozni, niyozni, ro'zani, Qur'onni, iymonni, ustozni hurmat qilishni, ota-onani hurmat qilishni, maktabga vaqtida borishni, birovning haqqidan qo'rqishni maktabga borib o'rgatib berishlikka tayyormiz. Tayyormiz buni. Barcha imomlarimiz ham tayyor. Savob uchun oyliksiz ishlaydi. Oyliksiz ishlaydi imomlarimiz. Mana bizni qo'limizdan keladigani shu. Bizdan raketa so'ramang, biz raketa chiqaradigan odamlar emasmiz. Hamma mavzuni bitta joyga to'playvermaslik kerak. Bo'ladigan ish, qiladigan ishni har kim o'zi o'rtaga qo'yish kerak. Adabiyot mavzusida adabiyotga ham to'g'ridan-to'g'ri borib keladigan odamlar bor. Tarixni o'qitadigan domlalarimizni islohot qilishimiz kerak, tarixni o'qitadigan domlalarimizni. Arab bosqini deb boshlaydi, maymundan paydo bo'lganimizdan o'rgatadi, hali ham bor shu sistema. Evolyutsion nazariya, chuqur bo'lgan, tamom bo'lgan dunyoda hech kim evolyutsion nazariya to'g'risida hozir gapirmayapti. Nimaga? Evolyutsion nazariyaning klassik teoriyasi cho'kib, chirib, go'rga kirib bo'ldi. Nima bilan kirdi? Bu Big Bang teoriyasi bilan kirib bo'ldi. Adabiyotshunoslarimiz qoyil qilyaptimi? Qani bitta Erkin Vohiy deb chiqyaptimi bolalarimiz ichidan? Abdulla Oriyev singari shoir chiqyaptimi? Sportdan qoyil qildikmi sportdan? Jahon chempionatidagi futbolistlarimiz nima qildi? Buni qoyil qilyapmiz, masjiddan to'siyapmiz. Nimaga futbolistlarimiz zo'r emas? Dori-darmon apteka masalasi bo'yicha qoyilmizmi? Gepatit C uchun dorimiz yo'q. O'zimiz ishlab chiqqan dori yo'q. Hindistondan Virpasga o'xshagan dorilarni olib kelib sotyapmiz 1 million atrofida. Iste'molchi xalqmiz, iste'molchi millatmiz. Shu masjidga chiqqanimiz uchun shunaqa bo'ldimi? Unaqa emas u. Xo'p, masjidga chiqib turib shunaqa bo'pti deb unaqa emas o'zi. Farazan shunaqa bo'lsa ham, sizlar nima qilyapsizlar o'zingizlar masjidga chiqmaganlar? Qotirmadinglar hali? Osmonga uchib ketganlaringiz yo'q, yerni teshib olganinglaring yo'q. Mana shu narsalarga birlashishimiz kerak. Qiladigan ishimizni taqdim qilishimiz kerak. Meni qo'limdan shu ish keladi. Meni qo'limdan mana bu ish keladi. Deyishimiz kerak. O'zi santexnikda mullalarga dars o'rgatyapti. Sen santexnikingni qilgin, birodarim, santexnikligini qil, masjidga santexnikligini qil, yordam ber. Maktablarga santexnikligini borib yordamingni qil. Nima qilasan maslahat publikaga o'ynab odamlarning ichida. Kompyuterchisi bor bitta. Hamma mavzuga aralashadi. Kompyuterni gapirasan, nima qilasan bilmagan mavzuingga burningni tiqib. Mana shu
bizning asosimiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hamma sahobalarga bir xil ta'lim bermaganlar. Bir sahoba kelib turib, "Ya Allohning rasuli, menga eng yaxshi amal o'rgating" deganda, "Senga jihod" deganlar. Eng yaxshi amal sen uchun jihod deganlar. Bir odam kelib, "Menga eng yaxshi amalni o'rgating" deganda, "Sen roza tut" deganlar. Boshqasi kelganda, "Onangga xizmat qil" deganlar. Boshqasi kelganda, "G'azab qilma" deganlar. Odamlarning misoli xazinaga o'xshaydi. Har bir inson xazina, har bir insonning qobiliyati Alloh subhanahu va taolo tomonidan yaratilganligi uning fazilatiga kifoya qiladi. Faqat u fazilatni biz xazinasini ochishimiz kerak. To'g'ri yo'naltirishimiz kerak. Hammaning qori bo'lishligini xohlamaydi Islom. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu qori bo'lmaganlar. Murattab qori bo'lmaganlar. Nimaga deganda u kishi aytganlar, "Men yodlagan suralarimga amal qilmaguncha keyingisiga o'tmadim" deganlar. Hammasini yodlashga umrlari yetmagan. Hamma sahobalar qori bo'lmagan, qorilikka alohida qobiliyatli odamlar bor. 1000 ta odamni tarbiyalang, 100 ta qori chiqadi. 900 tasi qolib ketadi. Bu hammaning ishi emas u. Hamma muhaddis bo'lish shart emas. Hamma santexnik bo'lish shart emas. Hamma cho'pon bo'lish shart emas. Hamma o'zining iqtidoriga harakat qilish kerak. Haqoratlar, boshqa odamning ishiga burun tiqib maslahat berishlar kerak emas. Meni umumiy munosabatim shundan iborat edi. Oddiy mavzularni qo'ysam, meni mavzuyimga, sahifamga kirib olib, o'sha diniy qo'mitani mavzusini tortqilashaverganligi uchun navbatdan tashqari suhbat qildim. Bolalarni masjidga kirish kirmasligi to'g'risida 2 soatga yaqin suhbat qilganman. Va yana qayta aytaman, Nuri Imon birodarimiz dinga tashvishi bor, g'ami bor inson. Uni odamlarning ko'ziga emas, eng og'ir kunlarda ham musulmonlarga juda katta foydasi tekkanligining shaxsan guvohiman. Haqorat qilmanglar, keragi yo'q. Gapidan xato o'tib ketgan bo'lsa, bitta xato bilan urib o'ldirilmaydi. Manfaat sekin-sekin asta-asta bo'ladi. Maslahat mana, maslahat qilaylik, o'rtaga tashaylik, qo'limizdan kelgan qobiliyatimizni amalga oshiraylik. Har bir ishga, har bir ishga yetarli qobiliyatni taklif qilaylik. Hazrat rahimahullohni ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga shu tariqada amal qilishlarini guvohi bo'lganman men. Hazratning atrofida yig'ilgan shogirdlarning hammasi bir xil odamlar emas edi. Ba'zilari yumshoq. Unga aytardilarki, "Sen kitob yozgin yoki bundoq qilgin" derdilar. Ba'zilari keskin, ularga ta'lim sistemasini boshqacharoq aytardilar. Ba'zilarga ahli bid'atlarga qarshi raddiya yozishlikni buyurardilar. Endi "Sen raddiya yozmagin" degan odam eshitib olib, "Bu hammaga aytganlar buni" deb yurishi noto'g'ri-da. Sizga aytgan uni raddiya yozmang deb, boshqa odamlarga "Sen raddiya yoz" deganlar. Habibulla Karimov degani chiqqan edi. Islohotchi buzg'unchilar. Islohotchi nomidagi buzg'unchilar. Rosa qaynagan internetda. Facebookda rosa qaynagan. Shunga qarshi raddiyalarni yozganmiz, vaqtida odamlarni ogohlantirganmiz. Hozir o'shdi shular, mana o'shdi. Qatga chiqsa, qatta bo'lsa shu ahvoli ma'lum bo'ldi. Besunnatlarga qarshi qo'limizdan kelgan harakatni qilyapmiz. Bizga shaxsiy tomorqamizni maslahatini berishmasin. Santexniklarga ham alohida yana bir xitobim. O'zingizlarning ishingizni qilinglar. Biz nima ish qilyapganimiz, qilyapgan bo'lsak, asosimiz bor. O'sha asosda qilyapmiz. Umumiy xulosalar shulardan iborat. Mavzu erkin tema edi. Mavzuga aloqador savollar bo'lsa, to'xtalaylikmi yo, nechchi bo'ldi soat o'zi? 11 bo'ldi. Suvdan berasizlarmi? Xo'p. Oddiy bitta idishda beringsin. Idish bormi? Xo'p.
mavzuga aloqador takliflar, mulohazalar, nima qilishimiz kerak, shu mavzularda suhbatlar, savollar bo'lsa, gaplashsak yaxshi bo'lardi. Xulosalab qolay suhbatni, demak, biz ta'lim sistemamizni isloq qilishimiz kerak. Ta'lim sistemamizda kuchaytirilgan, yo'naltirilgan va mutaxassis kadr tayyorlash uchun o'zimiz sistema ishlab chiqishimiz kerak. Bu sistemamiz ishiga vijdon, iymon masalalarini daxil qilishimiz kerak. Buning yo'li bolalarimizni masjiddan to'sish bilan bo'lmaydi. Qizlarimizning ro'moliga osilish bilan bo'lmaydi. Buning yo'li yagona men aytayotgan taklif, balki men aytayotgan taklif to'g'ri emasdir. Lekin taklif bu. Biz maktablarimizga masjidlar tashkil qilishimiz kerak. Imomlarimiz o'sha joyga borib, rasmiy imomlarimiz. Ertalab bomdodni masjidda o'qib bergandan keyin peshingacha bo'shmiz. Maktabga borib, peshingacha bolalarimizga 3-ta sinf bo'lsa, 4-ta sinf, 5-ta sinf bo'lsa, sekin-sekin dars berishimiz kerak, o'rgatishimiz kerak. Qur'onni o'rgatishimiz kerak, payg'ambarni sevdirishimiz kerak, ota-onaga muhabbat, vatanga, yurtga, millatga, ummatga muhabbat, mas'uliyat, o'qish joyi, uni mas'uliyati qiyomatda so'ralasan, sen o'qigan darsingdan qiyomat kuni so'ralasan, xalq uchun foyda beradigan ish qilmasang, ertaga javob berasan. Bunaqa mas'uliyatlarni imomlarimiz o'rgatish kerak bo'ladi. Achinarli holat, achinarli holat. Men vijdonli, iymonli o'qituvchilarimiz boshim ustiga ba'zi o'qituvchilarimiz alkash. Ichib olib, bolalar bilan, kattasini bolalari bilan ulpachilik qilib yuradi. Yo'qmi atrofingizda? Gapimni eshitayotganlar tasdiqlaydi. Hammasining atrofida bor. Qishlog'ingiz, mahallangiz, shahringiz o'qituvchilarni ko'ring, hammasi 100% axloqli o'qituvchilar emas. O'quvchilarimizni kimning qo'liga beryapmiz biz? Qizlarimiz o'qituvchi ayollarimizdan o'rnak olish kerak. To'g'rimi? O'rnak olish kerak. Ayollarimiz odob axloqliklari gap yo'q. Hammasi unaqa emas-ku. Tizzasidan yuqorida kiy yuribdi o'qituvchi ayollar. Bormi shunaqalari? Bor. Biz qachon o'rgatamiz? Bu iymon haqidagi, islom haqidagi tushunchalarimizni. Radikal tushunchalardan qachon qutqaramiz bolalarni? Ta'lim bilan qutqarishimiz kerak. Uni namuzach, namuna qilib o'rgatishlik hammasini birdan olib borish bilan bo'ladi. Matematikani o'qiyotgan odam Xorazmiyni tanish kerak. Aljabr va muqobalasini o'qish kerak. O'zini tilida o'qisa nurun ala nur. Arab tilida alhamdulillahi robbil alamin deb boshlagan aljabr muqobalani. Ibn Sinoni alqonun fit tibbi arab tilida o'qishi bilishimiz kerak. Tashrihul a'zolarni o'qiy olishimiz kerak arabchasini. Ha bu faqatgina islom sivilizatsiyasi yoki islom madaniyat markazi madrasalarining ishi emaski. Butun millatning ishi bu. Islom sivilizatsiyasi shuning uchun qurilyapti. O'sha joyga birlashib, islom madaniyat markazi o'sha joyda birlashib, diniy qo'mita, diniy idora, bu hammasi kadrlar to'g'ri yo'naltirishimiz kerak. Ikkinchi xulosa, bir odamning xato ketib qolgan gapi bilan shaxsiyatiga haqoratlarni, madaniyatsiz mulohazalarni, turli xil kurakda turmaydigan gaplarni yozish, undog'ida, mundog'ida, undoq qo'yaraman, mundoq qo'yaraman qilgan gaplarni qilmaylik. Qo'lingizdan kelsa, mayli, tanqidchi degan qo'shtirno ichidagi mansabingizni tashab, aslahatchilikka o'ting. Keyin ishga keling, keling. O'zingiz bergan maslahatni avvalo o'zingiz qila olsangiz bering. Haqorat qilmang, so'kmang. Mavzuni to'g'ri yo'naltirish ummat uchun foydali yo'lga burishimiz kerak. Xo'p.
darrov shuncha bo'lib ketdimi? Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Salom berlarga va berganlarga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Abdurrahmon Ibrohimov, ustoz kechqurun uxlamasdan tahajjud o'qisa bo'ladimi? Uxlamasa tahajjud bo'lmaydi. Shu savolni ko'p so'rashdi, yana ko'p javob beryapmiz. Turkiyada Najib Fozil qisa kurak degan bir odam bor. U odam imom bo'lmagan, diniy lider bo'lmagan, oddiy ziyoli odam bo'lgan. Shoir, shunaqa odam bo'lgan. Shu odamdan so'rashgan. Adashmayapman bo'lsam shundan yoki bu Turkiyani giminini yozgan odam bor. Oti nima edi? Akif nomli esdan chiqib qolyapti. Kim edi giminni yozgan? Birodarlarimiz tanishadi-yu. Xullas, shu ziyoli insondan so'rashgan. Musulmonlar qachon nusratga erishadi? Musulmonlar qachon aziz bo'ladi? Deganda, u kishi aytganki, Akif Ersoy. Ha, to'ppa to'g'ri. Akif Ersoy. U kishi aytganki, Mahmad Akif Ersoy, to'g'ri. Bomdod namoziga keladigan jamoat Hayit namoziga kelgan jamoat bilan teng bo'lganda biz nusratga erishamiz degan. Ya'ni hayitga keladigan jamoat bomdodga kelsaydi butun millat hayotining debochasini ertalabki tongini namozdan bomdoddan masjiddan boshlasaydi o'shanda biz haqiqiy ma'noda nusratni ko'rardik degan. Bu yaxshi o'xshatish, to'g'ri ma'nosi. Yana qaytib aytaman, biz ko'pchilikni tashkil qilmaymiz. Ko'pchilikni tashkil qilmaymiz. Biz o'sha ko'pchilikka harakat qilishimiz kerak. Farzandlarimizni, atrofimizda aka-ukalarimizni, yori do'st birodarlarimizni tarbiya qilishimiz kerak. O'sha saviyaga chiqsak bo'ladi. Alloh taolo har bir amalga ajr beraveradi, lekin nusrat tom dinga bo'ladi. Mutlaq dinga amal qilib, hamma musulmonlar teppa-teng dillarini yashasa nusrat keladi. Bunga misol qilib ulamolar aytadi, Hazrati Umar radhiyallohu anhu bir qishloqni olish paytida qiynalishadi. Hujum qilishadi, olish olmaydi, hujum qilishadi, olish olmaydi, hayron bo'lishadi. Nimaga? Bundan ko'ra kattaroq jamoalarni yengganmiz, oson yengganmiz. Nima uchun bu jamoani yenga olmayapmiz deganda Hazrati Umar aytadilarki, oramizda qaysidir sunnat tark bo'lyapti. Chunki nusrat mutlaq dinga keladi. Nimadir tark qilingan, nimagadir bee'tibor bo'lingan, shuning uchun nusratga chiqyapti. Qidirishsa, ko'rishsa, misvakni tark qilishgan ekan. Hammasiga buyurganlar misvak ishlatishlikni. Ular misvakni ishlatishib, tishlari qonagunga qadar misvakni ishlatishgan. U zamon davr qiziq hodisalarda josuslar bo'lar ekan. Josuslar kelib qarasa musulmonlar misvak ishlatyapti. Josuslar borib turib, bular juda vahshiy odamlar ekan. Tishlarini qonatib, bu egovlashyapti, ya'ni tishlarini qayrashyapti. Bizi go'shimizni yeyishadi shekilli deb, ya'ni ruhlari cho'kib, oyoq-qo'llari qaltirab, xullas taslim bo'lishgan. Bitta sunnatga amal qilish bilan, ya'ni o'sha bitta sunnatni tark qilishlik bilan nusratga chiqqan, u sunnatga amal qilish bilan nusrat kelgan. Hozir biz Oy tanqichi birodarlarimiz, hamma ish qilyapsizmi? Hamma ish qilyapmizmi ekan? Qilyapmizmi hamma ishni? Taklif beryapkanlarni taniganlar, bilganlar ko'ringlar, nima ish qilib yurishibdi? Nimalarga qoyil qilib qo'yishgan? Nimani qotirib qo'yishdi? Xo'p
Bahodir Adhamov, petitsiya adolatli yo'l. Nima degan u? Petitsiya o'tkazmoqchimisiz? Adolat degan kalimani shariat nuqtai nazaridan aytayotgan bo'lsangiz, petitsiyangizni adolatli yo'lligiga dalil keltiring. Petitsiya. Bu ham bir ishdir, uni ham qilish kerak bari kimdir. Savollar yo'q shekilli. Muxlis kanali birodarimiz aytibdilar, hech qaysi sohaga topshira olmagan abituriyent oxir o'qituvchilikka topshiradi debdilar. O'qituvchilik haqiqatda biroz e'tiborsizlikka uchradi. Yaxshi emas shu. O'qituvchilarni boshimizga ko'tarmasakamiz, bu millatimiz ko'tarilmaydi. Millatimiz yetuk peshqadam insonlar bo'lish uchun o'qituvchilarimiz yetuk bo'lish kerak. Baland daraxtning soyasi katta bo'ladi. O'sha daraxtlar baland soya beradigan yetuk o'qituvchilardan tashkil topish kerak. Ularning qo'lida tarbiya topgan odamlar keyin millatlarni, butun boshli insoniyatni manfaatiga xizmat qiladi. O'sha Yaponiyani misol keltirib aytdilar birodarimiz, Yaponiyada o'qituvchilar masalasiga alohida e'tibor beradi. Yaponiya nima uchun bu qadar sifat sistema bo'yicha dunyoda peshqadam mamlakatga aylandi desa, aytishganki, o'qituvchilarga prezidentlarning oyligini beramiz deydi. O'qituvchilar eng katta oylik olar ekan Yaponiyada. Men bilmayman, lekin shu eshitgan gapim. Va o'qituvchilarga diplomatning daxlsizligini berdik. Hech kim o'qituvchiga ortiqcha gapira olmaydi. Va biz o'qituvchilarni boshimizga ko'tardik. Millatimizni boshiga ko'taradigan kadrlarni yetishtirib berdi deydi. Shu narsani qilishimiz kerak. Mana shu o'qituvchilarni hurmat qiladigan millatni talabalarni yetishtirish uchun imomlardan foydalanishimiz kerak. Odob axloq mavzularini, hurmat mavzularini, savob gunoh mavzularini imomlarimiz o'rgatish kerak, bolalarga o'rgatish kerak, 1-sinfdan 10-sinfgacha o'rgatish kerak. O'shanda keyin u o'qituvchini oldiga dollar otib qo'yib, raqs tushing deydigan axloqsiz bolalarni roliklarini ko'rmaymiz shunda. Shunda ko'rmaymiz o'qituvchilarni bolalarni tikka turg'izib qo'yib, quloq tagiga qarab urayotganlarini. Alisher Hasanovich degan profildan hashtagni qo'yibdilar. Nuri Iman out degan. Notoring degan narsa mana shu qilayotgan ishinglar. Publika shu, publikaga o'ynash bu. Meni gapimdan xafa bo'ladi shunaqa odamlar. Nima uchun xafa bo'lishadi? To'g'ri gapni gapirib qo'yganim uchun. Nima keragi bor shu ishni? Nima yutasizlar? O'rniga siz borasizmi Alisher Hasanovich?
siz borib qoyil qilasizmi shu ishni? Out hammani out qilish oson. Lekin bu ishni eplaydigan vazifani bir odamni out qilaman deb o'rniga boshqa odamni qo'ya olishingiz kerak. Kim shu hashtagni tarqatayotgan bo'lsa, shu hashtag orqali nimadir qilishlikka urinayotgan bo'lsa, xato qilyapti. Noto'g'ri narsa u. Noto'g'ri narsa. Taklif qilish kerak undan ko'ra. Adabiyotlarni yangilashdan boshlash kerak debdilar. Bu ham muammo. Hali aytganimdek, adabiyotlarimiz sistematik emas. Hammasi biz hozir o'qitilayotgan o'sha maktab sistemasi bo'lsin, kollej sistemasi bo'lsin. Yetuk insonlar chiqishligiga kafolat yo'q sistemalar. Hozir juda ko'p odamlar buni sezib bilib bo'lishdi. Sezib bilib bo'lganlari maktabdan tashqari o'sha repetitorlarni olib kelib chaqirishib bolalariga alohida ta'lim berishyapti. Chunki ishonchsiz, sistema ishonchsiz. Imom Buxoriyning avlodlarimiz maktabga kiritaylik sahih Buxoriyni. Ibn Sinoning avlodlarimiz tib qonunlarini kiritaylik maktabga. Katta sinflarga o'qitaylik shuni. Xorazmiy bizdan aljabr muqobalani o'qisin. Maktab sistemasi axir, maktab o'rganadigan sistema shu fanlarni. Adabiyotlarimizni ham albatta bu ma'lum bir paytlarda qilinib qolib ketgan joylari ham bor. Buni o'sha yana qaytib aytamiz, diniy qo'mita, diniy idora yaxshi kadrlar, yaxshi insonlar ishlayotgan o'rda, dinni g'ami bor, iymonli, vijdonli odamlar bor o'sha joylarda. Shularning atrofida jamlanib, umumiy ma'noda ozgina tashabbus qilib, ozgina shijoat qilib, bu sistemalarni to'g'rilashimiz kerak. To'g'ri fikr bu ham. Amirxon degan birodarimiz ham noto'g'ri hashtag tarqatyapsiz. Noto'g'ri hashtag. Ya'ni foydasi yo'q qilyapgan ishingizni. Musulmon odamda iymon birlamchi turadi, aql ham iymonning yonida turish kerak. Qilyapgan ishingizdan nima manfaat bor musulmonlarga? Buni o'ylashingiz kerak. Nima manfaat bor qilyapgan ishingizdan musulmonlar uchun nima manfaat bor? Manfaat yo'q. Zarar bormi? Zarar bor. Chunki mavjud zararni yana boshqa zarar bilan kafolatlayapsiz. Ad-dararu la yuzalu bimithlihi. Qoida bu. Zararni zarar bilan daf qilinmaydi, zararni zarar bilan ketqazilmaydi. O'sha out ket degan hashtagni tarqatayotgan odamlarga qo'shilmanglar. Agar haqiqiy ma'noda samimiy inson, samimiy musulmonlar jamoasidan bo'lsak, qo'shilmaslik kerak ularga. Bu hashtaglarni tarqatayotganlar samimiy odamlar emas yoki johil odamlar. Nima qilayotganini bilmaydi yoki publikaga o'ynaydigan o'zini tanqidchi ko'rsatib, "Mana biz qoyil ish qilyapmiz-da" deb hech narsa qilmay yurgan odamlar. Qo'shilmaslik kerak ularga. Hey. Abu Abdulloh Oshi shayx nega o'zbekdagi tog'utlarning zulmiga jim bo'lganlar yoki biror bir ishni o'ylab jim bo'lganmilar? Qoyil maqom savol.
sizda aytganingizni qilganlarda siz bo'lib qolardi hazrat. Shayx bo'lmasdi u kishi. Hazrat rahimahulloh deyilmasdi. Sizga o'xshab yuzini qo'ya olmaydigan odam sifatida eslanardi. Noto'g'ri, mana shu qilayotgan ishinglar, mana shu bolalar, yosh bolalar shular. Bechoralar qurbon bo'lgan odamlar. Kimnidir siyosatiga o'ynab, kimnidir shu askari bo'lib kimga xizmat qilayotganini bilmasdan dovdirab yurgan odamlar. Shayx rahmatullohni qilgan xizmatini ko'rmagan odam ko'r odam. Ko'r odam. O'zbek millatini, bizni Movarounnahr xalqimizni 500 yil buyog'ida hazrat qilgan xizmatni qilmadi odamlar. Qila olmadi. Alloh taolo bu kishiga tavfiq berdi. Bu kishining vaqtini barakotli qildi. Buzot qilgan xizmatni shuncha xizmatdan ko'z yumib aytayotgan gapingizni qarang. Abu Abdulloh Oshi. Ismingiz ham yo'q. Rasmingiz ham yo'q. Hech yo'q, insofingiz bo'lsin. Bu gapingizdan insofingiz ham yo'q sizni. Bizda bir ajoyib ustozimiz borlar. Qiziq hodisa, shu Abu Abdulloh Oshiyga o'xshagan odamlarni boshqacharoq bir vaziyatini aytib beray. Nima bo'lsa ham din, nima bo'lsa ham shu din deganda hamma mavzu dindan iborat bo'lishi kerak. Ba'zi odamlarning kallasida shunaqa fikr yuradi. Nima bo'lsangiz ham dindan gapirish kerak deydi. Oddiy biz birodarlarimiz gaplashib o'tirishibdi, aytishyaptiki, bu mana perevalda xitoyliklar ishlar ekan. Xitoyliklar yomon qattiq ishlar ekan, 24 soat dam olmasdan ishlar ekan. Oddiy suhbat endi. Desa, bittasi aytibdiki, ha, haqiqatda shunaqa ekan. A bitta ham tikka turgan joyda yeb ketaverar ekan. Desa, o'sha ustozimda aytibdilarki, nima bo'lsa ham tikka turib yeyish makruh, o'tirib yeyish kerak, o'tirib yeyish sunnat. Debdilar deyishadi. Qiziq bir hangomaviy gap u ham. Abu Abdulloh o'shiga o'xshagan odamlar hamma shularga o'xshab fikrlashligini tasavvur qiladi. Sizga o'xshab fikrlashlikka majbur emas. Chunki sizdan ko'ra ko'proq hayot ko'rgan, sizdan ko'ra ko'proq odam tanigan, sizdan ko'ra ko'proq ilmga ega. Shuning uchun sizga o'xshab fikrlamagan, shuning uchun sizga aytgan gapni gapirmagan. Shuning uchun shuncha xizmat qilgan ular. Shuning uchun bittasi nimadir loydan nimadir yasab turgan ekan. Bir odam kelib, nima yasayapsan desa, havorij yasayapman debdi. Loydan endi havorij yasayapman. U shiya ekan o'zi. Shi'a ham endi xavorijni yomon ko'radi, xavorij ham shi'ani yomon ko'radi. U ham o'zi hammasi bir go'r. Nimaga yasayapsan? Xavorij yasayapman desa, go'ngdan qo'shib yubor, go'ngdan. Ko'proq go'ng qo'shib xavorij yasa desa, go'ngdan ko'proq qo'shsam shi'a bo'lib qoladi-da degan ekan. Shunga o'xshagan gap. Abu Abdulloh Oshiy, siz aytgan gapni aytilsa, siz bo'lib qoladi. U odam bor-ku, siz bo'lib qoladi. Shuni siz tasavvur qiling, shuni o'ylang, fikrlang. Men hammaga maslahat bera oladigan odamman. Men hamma gapim to'g'ri. Men aytgan gapni gapirish kerak, shayxlar ham degan gapni bunaqa jamoat oldida aytish uchun farosat tarqatilayotganda bormagan bo'lish kerak. Yoki kech qolgan bo'lish kerak. Farosat tugagan, tarqatilayotganda borgan, farosat yo'q, qaytib kelgan. Abu Abdulloh o'shi. Iltimos, ishlating sal u bosh miyaning ichidagi eng qadrli narsani ishlating. Kimsiz siz? Kim? Nimaga shayx undoq qilmagan? Nimaga shayx undoq qilmagan? Nimaga shayxning kitoblarida hayz mavzusi? Nima ishingiz bor siz? Nima ishingiz bor? O'sha mavzu ham kerak kimlarga?
Mana shu eng katta musibatimiz. Musulmon birodarlarimizning ichidagi eng katta musibat shu Abu Abdulloh Ushiylar. Nom yo'q, yuz yo'q. Ustiga ustak insof yo'q. Amirxon, birodarim, o'chirib tashang o'zingiz. Sizni insofli inson deb bilamiz. Sherzod Nizamov degan birodarimiz. Ubay qori zo'r misol bo'la oladi odamlarning fikrlariga debdilar. Ubay qori bizning zamonamizdagi misollardan bittasi. Matematika bo'yicha chempionatda, o'sha olimpiadada birinchi o'rinni olib keldi. Qori Murattab qori ukamiz. Alloh taolo uni ziyoda qilsin. Tariximizdan bunga o'xshagan misollarga tiqilib yotibdi. Tiqilib yotibdi. Hamma sohaning egalari avvalo Qur'onni o'rgangan, hadisni o'rgangan, iymonni o'rgangan, keyin boshqa sohalarda peshqadam bo'lishgan. Amir Temur qori murattab bo'lgan, hattoki Qur'onni orqasidan tepaga qarab o'qirgan. Qorilarimiz juda yaxshi bo'ladi. Qur'onni tepadan pastga o'qish oson. Qorilarning eng birinchi oson uslubi shu. Masalan, betni boshini aytsangiz, sharrlab o'qib ketaveradi qorilar. Lekin betni eng oxirini aytib tepaga o'qi desangiz, juda qiyin masala. Buni qattiq o'qigan odam eplaydi. Amir Temur o'zini e'tiroflarida aytgan. Qur'onni shunday yodladimki degan, pastdan qarab tepaga ham o'qiy olardim. Tutilmasdan. Har bitta ishimda Qur'ondan tafaul qilardim deydi Amir Temurning e'tirofi. Qur'onni ochadi, ochib turib ko'zi tushgan oyatni o'qiydi, o'shandan ma'noni chiqarib, hujum qilaymi, qilmaymi, shunaqa tafaul qilar ekanlar. Tafaul degani yaxshi tomonga yuyish. Amir Temur butun dunyoni titratgan sarkardamiz. Qori bo'lgan. Ibn Sinolar Qur'onni yaxshi bilgan. Hammasi bu faxrlanish bilan to'xtab qoladigan mavzu. Mas o'rgatishimiz kerak. Xo'p, mana tasavvur qilinglar, O'zbekistonda hamma o'zining ishini qilish kerak deyapmiz-a? Har kim o'zining ishini qilish kerak. Mana dehqonlarga borib, hech kim dehqonni boshini ortmayapti. Dehqon o'zining ishini qilyapti, kartoshkasini ekyapti, yetkazyapti, bodringni, pomidorini yetkazyapti, bozorga chiqaryapti. Narx navosi o'ynab biroz qiyinchilik boshqasi bo'lishi mumkin. Xo'p, boshqa soha egalari, sartaroshlar sartaroshligini qilyapti, shofirlarimiz shofyorligini qilyapti. Fermerlarimiz fermerligini qilyapti. O'qituvchilarimiz o'qituvchiligini qilyapti. Vaqtida boryapti, oyligini olyapti, kelyapti, ishlayapti. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Xo'p, asosiy hujum imomlarimizga, diniy sohada faoliyat yuritayotgan rahbarlarimizga asosiy hujum. Nimaga u bechoralar mumin qobil bo'lgani uchun tanqid qilishlikka asosiy manba qilib olishyapti. Nima keragi bor? Hali aytganimizdek, tanqid qilaverasiz, qilaverasiz, lekin u kelib o'rniga kelib ishlashlikka tavsiya yo'q. Har kim o'zini ishini qilsin. Eng birinchi samara shundan iborat. Har kim o'zini ishini qilsin. Qiladigan taklifingizni qiling. Inshaalloh birdamas birisi o'rniga tushib qoladi.
Xo'p. Vaqtimizdan cho'zilib ketdi. To'xtatamizmi? Bahrom Umarov. Nima deb yozyapsiz? Abror aka, bizda eng katta kamchiliklardan biri tadbih. Tadbih. Yo'q. Oyatni tafsir qilinadi, asl gap gapirilmaydi, haqiqiy tadbih qilish yo'q. Savodingizdan akangiz o'rgilsin. Shunaqa savod bilan tadbih qilib yuravering hayotingizga. Siz borib ona tili darsini o'qib keling oldin. Bunaqa tadbih yo'q degan da'voni qilgandan oldin. Tadbihmish. Bechora. Bo'pti, menimcha suhbatimiz. Oxirgi savolni o'qiymiz. Oy poshsha degan singlim so'rayaptilar. Biz Qur'onni zikr uchun oson qildik. Oyat qaysi surada? Qamar. Qamarda edi menimcha. Va laqad yassarna al-Qur'ona lidh-dhikri fa hal min muddakir oyati. Bir necha bor takrorlangan shu Qamar surasi. Abdurrahim Ibrohimov degan birodarimiz har suhbatda so'raydilar. Ustoz, keyingi suhbatingiz qachon, soat nechida deb. O'zim ham bilmayman-da shuni. Shuning uchun sizga bu savolingizga javob bera olmayman. Savol qolmabdi-yu. Savol bo'lganda o'tirardik suhbatlashib. Fitna-fitna savollardan bermaysizlarmi? Said Abbosxon Muzaffarov degan birodarimiz. Domla. Xo'p. Amur Temurning ahli sunnaga katta ziyoni yetgan. Xuroson yerlari parchalanib ketishga va ulamolari o'limga sabab bo'lgan degan gapni bir domlada eshitganman. Ming bor uzr, qanchalik haqiqat debdilar. Tarixiy ko'p gaplar bor, lekin Amur Temurning islomga bo'lgan xizmati ham katta, ulamolariga bo'lgan xizmati ham katta. Bizni shu Mavaraun Nahrga Qur'on olimlari, hadis olimlarining kelishligi, ustalarning ko'p an'anaviy bizgacha yetib kelayotgan ba'zi sohalarning asoschilarini shu Samarqandga, Buxoroga to'plagan zot.
shu Turkiyada ba'zi joylarni borib bosib olganlarida Imom Jazariyni olib kelganlar. Samarqandda ta'lim berganlar. Imom Jazariy o'sha mashhur tajvid Jazariyni tajvidlari deb ma'lum bo'lgan, mashhur bo'lgan qiroat uchun yozilgan tajvid kitobni Samarqandda yozganlar. Ixtilofli mavzular, juda ko'p tarixiy o'tirib gaplashiladigan mavzular. Lekin Amir Temurni davrida o'zi hammani musulmonlarni ergashtirishlikka loyiqman deb o'ylagan, qobiliyati o'shanga yarasha bo'lgan, kuch-qudrati, quvvati, iqtidori bo'lgan. Xatolari payg'ambar emas albatta. Xatodan xoli bo'lmaydi. Inshaalloh Alloh taolo xatolarini afv qilgan bo'lsin. Qiyomatda yaxshilik bilan mukofotlasin. Mavzuyimiz bu mavzuga kirish emas, chuqurlashib ketadi, shuning uchun kirmayapman. Muhammad Sodiq, ma'no butunlay o'zgarib ketadi, Qur'onni teskari o'qishlik joiz emas debdilar. Ma'noga ifoda ma'nosida emas, shu Qur'onini pishiqligini bilish ma'nosida, pastdan yuqoriga o'qib oyatlarni falon-falon oyat deb o'qishligini aytibdi. Uning fiqhiy masalasi namozda shunaqa qilib o'qisa nima bo'ladi degan savolga alohida javob bor. Namozga o'qisa shunaqa qilib ma'no buzilsa, oyat namoz buziladi. To'g'ri aytibsiz. Alisher Madayev. Yana shu savolni beribdilar. Biroz latoif qilib qo'ydimni sahifamga. Keling kuyovning boshi qiblaga qaramasligi kerak deyishdi. Bu bid'at emasmi debdilar. Bunga qiziq qilib javob berdik. Keling kuyovning boshi bir-biriga qarash kerak. Qolgani bid'at degandik, ishora qildik. Oyoq qiblaga uzalmasa bo'ldi. Qolgan yotish to'g'ri bo'laveradi. Oxirgi savol deb gapimda turmadim-a? Endi ma'zur ko'rasizlar. Atrofimizdagi bo'ldi ham uxlab qoldi. Vohid Hasanov degan birodarimiz. Oxirgi savol shu. Maktab darsliklarida dunyo yaralishi boshqacha o'qitiladi. Dinga qarshi qarash, dinda qarash esa boshqacha va shu kabi shunga domlalar maktablarga borib bolalarga savollariga javob berilsa qanday bo'ladi? Qanday bo'ladi? Qanday bo'ladi? Dunyoni boshlanishi haqidagi teoriyalar ichida insonlar orasiga o'zaro muhabbatni solishlik mumkin bo'lgan real tez islomniki. Ya'ni tezislar bor-ku, tezislar dunyoda dunyoni paydo bo'lish haqidagi tezislar. Bu evolyutsion nazariyachilar. Yana qorayib ketdimmi yana? Evolyutsion nazariyachilarning tushunchasiga ko'ra, lichinkalardan, maymunlardan, itlardan, cho'chqalardan, nimalardandir odam bo'lgan emish. Bitta tezis bu ham. Buning oqibatida nima kelib chiqadi desa, oriylar, o'zlarini oriyman degan, toza irqman degan odamlar
evolyutsion nazariyaga ko'ra amal qilaman desa, qolganlarni qirib tashlash kerak degan tushunchaga boradi. Nimaga? Chunki Darwin aytadiki, rivojlanishlikka intilmagan a'zo yo'qolishlikka mahkum deydi. Evolyutsion nazariyaning bitta ko'rinishi. Lamarck degani bor, Lamarck. Darwinni parallel evolyutsion nazariyasini tushunchalarini aytgan odam. U nima degan? Aytganki, rivojlanish kerak bo'lgan a'zolar irsiyatda qoladi degan. Masalan, bizga qo'l kerak edi, bir paytlar qo'limiz yo'q edi. Qo'l kerak edi, bir avlod ozgina qo'l o'sdi, o'lib ketdi, ikkinchi avlodga, keyingi avlodga o'sha qo'l o'sgan joydan davom etdi deydi. Lamarckni bu sistemasi tamom chirigan, tugab bo'lgan ilmiy asosda. Qana qilib, masalan, 2-3 misollarni keltirganman. 4000-5000 yildan beri ayollarni, qizlarni qulog'i teshiladi. Lekin birorta qulog'i teshilgan qiz tug'ilmaydi. Bu a'zolar quloqqa har safar teshilavergandan keyin sirg'a taqishlik ehtiyojdek bo'lib qolgandan keyin bitta yarimta qulog'i teshilgan bo'lish kerak edi Lamarckning tushunchasi davom etishligi uchun. Lamarck cho'kdi. Darwin nima degan? Kerakmas a'zo yo'qoladi degan. O'rmon hayotini aytibdi-da bu. Ha, misol uchun deylik, sher kiyikni yeydi, kiyik o'tni yeydi, o'tni chumoli yeydi, chumolini u yeydi, mana shunaqa qilib o'rnini to'ldirib keladi deydi. O'zaro bir-birining evaziga yashaydi deydi. Xo'p, bu tezis orqali inson nima tushunish kerak? Agar men falonchini o'ldirmasam, men yo'qolishga mahkumman degan tushunchaga boradimi? Shunaqa tushunchaga boradi. Jahon urushlarining hammasi mana shunaqangi botil tezislar asosida bo'lgan. Islom nima deydi? Islom, islomda oyat. Alloh subhanahu va taolo butun insoniyatga xitob qilib aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhannas, inna khalaqnakum min zakari va unsa وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللّٰهِ أَتْقَاكُمْ Ey insanlar! Xitob insonlarga. İnsan zatı bor ki, bu xitobning ostiga dohil bo'ladi. Siz ham, men ham, atrofingizdagi insan kategoriyasiga tegishli har qanday mavjudot bu xitobning orqasiga qulog'ini ochish kerak. Alloh taolo nima deyapti? إِنَّ خَلَقْنَاكُمْ مِنْ ذَكَرِي وَأُنْثَى Albatta biz sizlarni bir er, bir ayoldan yaratdik. Ya'ni bitta oila a'zolarisiz. Siz akamsiz, siz ukamsiz, siz opamsiz, siz singlimsiz. Oila a'zomiz biz. Bitta oiladan kelyapmiz. Va ja'alnakum shu'uban va qabaila. Shoba-shoba, qabila-qabila qildik sizlarni, deyapti Alloh taolo. Bu qabila qilishligidan, shoba qilishligidan, millat elat qilishligidan birtamizni afzal, bittamizni past qilishmas maqsadi. Alloh taoloning maqsadi nima? Li ta'arofu, tanishishligimiz uchun, bir-birimizni bilishimiz uchun. Bir-birimizga ehtiyojimiz tushishi uchun. Oddiy mana shu ko'ylakni men ustimga olib kiygunimga qadar 10 minglab, kerak bo'lsa 100 minglab odam xizmat qilgan. Shunga ehtiyojim bor meni. Men o'zim yakka hamma narsani qilaman desam, bitta ko'ylak emas, bir-birdan non yeya olmayman, bir-birdan non sug'ib ketaman. Hammasini qiling-chi, mana ko'ylakni, paxtani ekishdan boshlang. Nechta odam xizmat qiladi paxtani ekishga? U paxtani ekishdagi traktorga, temirlariga, nechta zavod, nechta minglab odam ishlaydi. Paxta ekiladi, u sug'oriladi, ko'karadi, chekankasini qiladi, hammasini qilib, paxta bo'lgandan keyin terib olinadi, minglab odamlarni qo'ldan o'tyapti. U keyin oborilib, zavodda qayta ishlanadi, ip qilinadi, yigiriladi. Tasavvur qilyapsizmi qancha odam? Alloh taolo shuni maqsad qilib aytayapti. Li ta'arofu, bir-birimizga muhtoj bo'lishligimiz uchun, bir-birimizga hamma narsa bizda emas, hamma narsa bizda bo'lishi mumkin emas.
Biz boshqa elatlardan, boshqa millatlardan kerak narsani olamiz. Bizdagi kerak narsani ular oladi. O'rtada ta'aruf bo'ladi, ulfatlik bo'ladi. Bu tezis nimasi yomon? Qani shunaqa o'rgataylik musulmonlarimizni. Millat tanlamasligimizni maktablarimizda o'rgataylik. Din, irqchilik, rang ajratish, millat ajratishlik kasalligidan shu maktablarda qutqaraylik odamlarni. Millatchilikning sen qishloqdan kelding, sen shaharliksan, sen zemligimsan, sen begonasan degan tushunchalar islom ta'limotidan uzoqlashganlarning kasallari. Inna akramakum indallohi atqakum. Turli millat bo'lganda ustunlik emas, ustunlik taqvoda, Allohdan qo'rqishda. Mana bu tezisni o'rgatamiz biz. Maktabga borib shuni o'rgatish kerak bolalarga. Umuman janjal urush to'polon bo'lmaydi. Musulmonchilikda islom, taslimiyat, salomatlik ma'nolari shundan kelib chiqqan. Urush bo'lmaydi. Hamma o'zining saodatida, baxtida yashaydi. Urush janjallarining hammasi noto'g'ri tezislarning amaliyoti, noto'g'ri tezislar. Siyonizm tashkiloti o'zidan boshqalarini hammasini it, eshak, mol, qo'y deb tushunadi. Shuning uchun o'ldirsa, so'ysa bo'laveradi deydi. Siyonizm tashkilotining gapi bu. Masonlar tashkiloti, illuminatorlar tashkilotlar bular. Maqsadimiz shu, millatimizni biz natijasini ko'ramizmi, ko'rmaymizmi, bizga qizig'i yo'q. Biz vazifamizni qilishimiz kerak. Qo'limizdan kelgan ishni qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, sahih hadisda qo'lingizda daraxt turibdi, ekiyapsiz. Ekiyapsiz qiyomat bo'lib qoldi. Bo'ldi, dunyo tugaydi. Quyosh, oy, yulduz, hech narsa qolmaydi. Yer ham tamom tugaydi. Yerga ekiyapsiz lekin. Qiyomat bo'lyapti. Rasululloh nima dedilar? Ekib qo'y dedilar. Ek, o'sha daraxtni ek dedilar. Vazifangni qilib qo'y oxirgacha. Ha bu meva bermaydi, yo'q, sen vazifangni qil. Mana shu tushunchalarni o'rgatishimiz kerak. Hammamiz buni bilib, shu ruhiyatni tarqatishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo mulohazalarimizni manfaatli qilsin, xato nuqsonlarimizni Haq taolo o'zi afu qilsin. Millatimizni eski qadimda butun millatlar uchun ustoz bo'lgan maqomini yana qaytadan yashashimizda Xudoy taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Kadrlarimizni yetkazishda xususan boylarimiz, puli bor odamlarimiz kadr masalasiga jiddiy e'tibor bermasa javobgar bo'lishadi. Qobiliyatli bolalarimiz to'g'ri yo'naltirilmasa ota-onalarimiz javobgar bo'ladi. Hammamiz o'zimizning qilayotgan ishimizga o'zimiz guvohmiz. Shu ishlarimizni Haq subhanahu va taolo rozi bo'ladigan yo'nalishda olib borishimizda Alloh taolo bizlarga yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.